Qayerdaki nafs va qanoatning ramziy devori chegaralari buzilsa, halol va harom tushunchalari o'z ahamiyatini yo'qotadi. Tabiiyki, o'z xatti-harakatini idrok oynasida ko'rmaydigan kishi ba'zan bilib turib jinoyatga qo'l uradi. Korrupsiya bu illat shu qadar tomir otganki, u haqda qanchalik ko'p gapirmaylik, oxiri yo'qdek go'yo. Qoraqalpog'iston Respublikasida shunday holat yuz berdi. Afsuski, bu ishga qo'l urganlardan biri huquq tartibot idorasi xodimi bo'lib chiqdi. Bugun yoshlar o'rtasida ichki ishlar tizimida xizmat qilishni orzu qilayotganlar ko'pchilikni tashkil etadi, lekin bu albatta hammaga ham nasib etavermaydi. Shu bois xizmatga ishga o'tish uchun turlicha yo'l qidirayotganlar ham bor. Chimboy tumanida oldin ham sudlangan firibgar 45 million so'm evaziga ichki ishlar xizmatiga joylashtirib beraman deya va'da berib, 25 million so'mni olayotgan vaqtida qo'lga olindi. Hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbir natijasida Quvvat ismli shaxs arza muallifidan jami kelishilgan 45 million so'm pullarning 25 million so'm pullarini Chimboy tumanida kelishilgan 25 million so'm pullarini olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti Qoraqalpog'iston Respublikasi boshqarmasi tomonidan Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, Qoraqalpog'iston Respublikasi prokuraturasiga yuborilgan. Ichki ishlar xizmatchisi bizning tinchligimiz posbonlari ha shunday bo'lishi kerak ham, lekin ming afsus ularning orasida ham ana shu ishonchdan egallab turgan vazifasidan shaxsiy qiziqishlarini ustun qo'yadiganlar ham uchrab turadi. To'rtko'l tumanida profilaktika inspektori o'zaro janjal bo'yicha buzib ko'rsatish va masalani ijobiy hal etish evaziga 500 ming so'm pul talab qiladi va u ham ishlov berilgan pul bilan voqea joyida qo'lga olinadi. Departamentning Qoraqalpog'iston Respublikasi boshqarmasi, Qoraqalpog'iston Respublikasi prokuraturasi, Davlat xavfsizlik xizmati Qoraqalpog'iston Respublikasi boshqarmasi xodimlari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbir natijasida To'rtko'l tumani ichki ishlar bo'limi profilaktika inspektori ushbu pullarni To'rtko'l tumani Shoraxon ofisi hududida joylashgan savdo do'kon sotuvchisi orqali tamagirlik yo'li bilan olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Arzimagan pul uchun qo'yilgan noto'g'ri qadam ana shunday pushaymon bo'lishga sabab bo'ldi. Eng achinarlisi u xalq posboni bo'lgan insonning butun kelajagini ham tubdan o'zgartirib yuborishi shubhasiz. Amina Qurbonyozova, Azamat Mirzabekov, Qoraqalpog'iston yoshlar.